A siz yoshingiz nechida, yaxshi yigit? 26da. A maniki 28da. Man уже kichkina bola emasman. Да, man ham kop-katta qizman. Necha yoshsiz? 28. Maniki 26da, o'zingiz tushunasiz-ku, man уже kichkina bola emasman. Ну да, man ham bu emasman. Siz nechi? 28. Да, siz unchalik ham. Да, ham qiz, ham buvi. Arozatli. Aha, siz Siz faqat tushuning, man kichkina bola emasman. Tushundim kichkina bola emasligingizni. Mani yoshim 26da. Ha, man ham. Ha, sizni yoshingiz nechida kechirasiz? 30dami? Man sizga yana aytyapman, 28man deb. Ha. Да, да. A misol mani singlim. A maniki 26. Yoshim 26da. Eshitdim. Misol mani singlim 13 yosh. Ha, singlingiz hali kichkina qiz ekan. Да, hali kichkina. Ha, siz necha yoshsiz unda agar 13 bo'lsa? Mama sizga aytyapman yana 28man deb. Ha. A mani ukam 18 yosh. Ha, demak siz уже kichkina qiz emassiz. Да, kop-katta qizman. Ang? Kop-katta qizman deyman. Kop-katta qizsiz. Ha. Man ham kichkina bola emasman. Mani yoshim 26da. Да, man tushundim, 26 ham нормальный yosh. Shunaqa. Unchalik ham katta emas u, endi unchalik ham kichkina emas. Вот такой да. 26man man. Ну да, конечно, o'zi bilasizmi, odam katta bo'lgan. Yo, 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 mani yoshim 26da. Mani yoshim 26da. Eshityapsizmi? Нормальный yosh. Ну. Unda siz nechisiz? 20mi? 28.